Bundan 28 yil oldin, 1992 yil 2-iyulda O'zbekiston Respublikasining Davlat gerbi to'g'risida qonun qabul qilindi. Ushbu ramz ko'p asrlik tarix va milliy an'analarning asosi, bugun va kelajakning timsolidir. Albatta, har bir vatandoshimiz uchun mustaqil O'zbekiston gerbi cheksiz g'urur manbai hisoblanadi. Keling, gerbimizda aks etgan ramzlar va uning tarixiga qisqacha to'xtalamiz. Avvaliga mustaqil O'zbekiston gerbi uchun bir nechta variant ko'rib chiqildi. Yakunda O'zbekiston Badiiy akademiyasining bir guruh rassomlari tomonidan yaratilgan asarga ustunlik berildi. Davlat gerbida tog'lar, daryolar va so'l tomoni bug'doy boshoqlaridan, o'ng tomoni esa chanoqlari ochilgan g'o'za shoxlardan iborat chambarga o'ralgan gullardan vodiy uzra quyosh zarrin nurlarini sochib turadi. Gerbning yuqori qismida respublika xurligining ramzi sifatida 8 burchak tasvirlangan bo'lib, uning ichki qismida yarim oy va yulduz tasvirlangan. Gerbning markazida baxt va erksevarlik ramzi qanotlarini yozgan humo qushi tasvirlangan. Gerbning pastki qismida esa O'zbekiston Respublikasi davlat bayrog'ini ifoda etuvchi chambar lentasining bandida O'zbekiston deb yozib qo'yilgan. Humo qushi va daryolar kumush rangda. Quyosh boshoqlar, paxta chanoqlari va O'zbekiston yozuvi oltin rangda. G'o'za shoxlari va barglari, tog'lar va vodiy yashil rangda. Chanoqlardagi paxta oq rangda. Tasma O'zbekiston Respublikasi davlat bayrog'ining ranglarini aks ettiruvchi 3 xil rangda. 8 burchak oltin zarhal bilan hoshiyalangan holda havo rangda. Yarim oy va yulduzlar oq rangda tasvirlangan.